Assalomu alaykum, O'zbekiston. Assalomu alaykum, yangi yilni, yangi tongni, yangi kunni yaxshi niyatlar bilan qarshi olgan vatandoshlar. Kirib kelgan yangi yil yana bir bora barchamizga muborak bo'lsin, omadli va barakali kelgani rost bo'lsin. Assalomu alaykum, yaxshilar. Bormisiz, omonmisiz? Kayfiyatlar, sog'liqlar yaxshimi? Biz ham siz bilan ko'rishib turganimizdan bahoyatda shodmiz. Tilagimiz boshlangan yangi yil doim har birimizga omad va yaxshi kayfiyat olib kelsin. Aytganingiz kelsin, Parizodaxon, charchoqlar chiqdimi? Yangi yilni yaxshi kutib oldinglarmi? Charchaganim yo'q. Aha, endi ayollarga biroz qiyin-ku, ular yugur-yugur, nima deydi, ovqat pishirish kerak, salatlar qilish kerak, dasturxon bezash kerak. Shu tomonlarni o'ylab aytdim-da. Yo'q, bilasizmi, men hammasini maza qilib, jon deb qilaman, chunki oila davrasida yangi yilni kutib olish qanday mazza. Albatta, bu baxt, bu haqiqiy saodat. Ko'z tegmasin deymiz. Mabodo baliq yilida tug'ilmaganmisiz? O'xshab turibmanmi? Yo, endi aytdim, qo'ydim-da. Yo'q, baliq yilida tug'ilmaganman, ammo oilamda baliq yilida tug'ilganlar bor. Yashang, unda eshiting, baliq yilida tug'ilganlar tug'ilganlar ko'proq ijodkor va san'atni sevuvchi insonlar toifasiga kirar ekan. Ular har bir narsadan go'zallik axtarishni, odamlarga mehr-muhabbat ulashni yaxshi ko'rar ekan. Ular rahbarlikka qiziqmaydilar, mol-u dunyoga ham o'ch emaslar, biroq ular pul topish borasida juda ham usta bo'lar ekanlar. Qarang, zo'ra. Ularning bir shiori bor ekan. Qani eshitaylik. Millioner bo'lma, ammo millionerdek yasha. Qarang, ajoyib. Chunki ular olamni boricha ko'rishga intilishar ekan. Qandoq bo'lsa, shunday ko'rishga, shunday qabul qilishga o'rganishgan ekan. Ammo baliq burjida tug'ilganlarning ayrimlari qat'iyatsiz bo'lishar ekan. Ayrim vaqtlarda qaror qabul qilishga qiynalishar ekan. Ana shunaqa gaplar, Parizodaxon. Ha, ana baliq burji sohiblari haqida ham bilib oldik. Endi esa taklif qilingan mehmonlar haqida gap ochsak. Yashang, dilimdagini aytingiz. Bugun xalqimiz yaxshi ko'rgan san'atkorlar, ijodkorlar tashrif buyurishadi. Demak, birma-bir ularni tanishtirsam. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi dotsentlari Zahroxonim Muhammadjonova, ular bilan birga Dmitriy Avcheynikov va ularning shogirdlari go'zal sozanda singillarimiz Go'zal xonim Sultonova hamda Margarita Pastelnyak. Shu bilan birga Vodiydan dovon oshib iste'dodli xonanda akamiz Akmalxon Sadixonov tashrif buyuradilar va yana bir aziz qadrbaland mehmonimiz, xalqimiz hurmat qilgan ijodkor, aktyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Turg'un aka Beknazarov farzandlari bilan keladilar. Oilaviy shunaqa. Farzandlari bilan ham suhbatlashamizmi? Albatta, albatta. Bugun hammamiz suhbatlashamiz, ko'rishamiz, diydorlashamiz. Ko'nglimizdagi ezgu niyatlarni ularga yo'llaymiz. Juda soz. Keling, endi dasturimizni klassik ohanglar bilan boshlasak. Yashang. Men bajondil qo'shilaman. Albatta, yangi yilda bu yangi sovg'a bo'ladi. Rahmat. Thank you.
Afarin. Afarin deyiz. Demek azizler, ilk mehmonlarımızı karşı aldık. Özbekistan Devlet Konservatoriyası dotsentleri Zahra Hanım Muhammadjon ve Dmitriy Avchennikov ve onların şagirdleri, mahir sazende singillerimiz Gozal Hanım Sultanova hamda Margarita Pastelnyak. Hoş geldiniz sizler deyimiz. Sıhhatli baxtiyorumuz. Muhterem teletomoshabinlarimizga yangilik sifatida, xush xabar sifatida aytib o'tishim kerak. Ular yaqindagina Rossiya poytaxti Moskva shahrida bo'lib o'tgan xalq artisti, Rossiya xalq artisti mohir sozanda Yuriy Bashmet nomidagi 9-chi xalqaro Viola Master tanlovi sovrindorlari bo'lib qaytishdi. Muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Поздравляемас. Спасибо. Рахмат. Рахмат. Zahropa keling, suhbatimiz avvalida ushbu nufuzli xalqaro tanlovga to'xtalib o'tsak, uning shartlari juda qiyin bo'lgan. Ishonchim komil, dunyoni eng haligi mohir sozandalari ishtirok etishgan va ishtirok etish ham juda qiyin bo'lgan, saralab olingan, to'g'rimi? Albatta, bu avvalambor, demak shu tanlovga borish o'zi bir qiyinchilik degan narsa, chunki oldin tanlovdan o'tish kerak. Bu tanlovga o'zidan o'zi masalan men ijro etmoqchiman. Men shu tanlovda qatnashmoqchiman. Shu bo'lmaydi. Shu bo'lmaydi. Qanaqa qilib o'zi sizlarni olishdi? Bu narsa mana butun mehnatlari, Dmitriy Petrovich mehnatlari bilan, qizlarimizni o'zim ustida ishlashi bilan. Albatta. Demak, o'sha yozgi kunlarida bular onlayn tarzda, demak, videozapis o'sha yuborilgan Moskvaga va shu tariqa bular, demak, shunchalik yaxshi ijro bo'lgan va Yuriy Bashmet o'zi bilan sizlar qatnashishingiz mumkin degan taklifnoma bilan bizni taklif qilishgan. Va eng muhimi mana ham ishtirok etib, ham sovrindor bo'lib qaytdinglar. Bizni bu xursand qilyapti. Bizlar uchun juda faxrli deb bilaman, chunki bu tanlovda shu paytgacha O'zbekistondan hech kim qatnashmagan. Sizlar birinchi bo'lgansizlar, demak. Sizlar birinchi bor qatnash. Birinchi va natija ham yuqori. Natija juda yuqori deb o'ylayman, chunki juda nufuzli tanlov. Hamma ham endi uning uchun yurak kerak, to'g'risi. Biz juda katta hayajon bilan shu joyda borib, o'sha Moskva shahrining Bashmet markazida juda chiroyli markaz bor. Bashmet markazi bor, alohida o'zlariniki, juda ham chiroyli bino. Ham akustikalari juda ham zo'r. Shunaqangi maza qilib ijro etdik, to'g'risi. Akustika muhimda. Muhim, juda ham muhim omillardan bittasi ijro uchun. Mana uyog'ini Dmitriy Petrovich, mana men o'zi boshidan shuni so'ramoqchi edim. Shu sizlar qabul qilindinglar degan ma'lumot kelgandan keyin his-hayajon qanaqa bo'ldi? Bu tanlovga o'tish uchun hozir Zahro opam aytdi-ku, uni oldidan ham tanlovdan o'tish kerak edi. Shu qatnashish uchun. O'sha tanlovda 100 tadan ortiq nomzod qatnashgan. O'sha 100 tadan faqat 26 o'tdi. O'tgan. Moskvaga borish uchun. Shundan bizlar ikkilamiz. O'zbekiston davlat konservatoriyasidan. Misol uchun Qozog'istonda 5 ta nafar bo'ldi. Boshqa davlatlarda ham faqat 26 o'tdi. Bu juda o'sha o'zi katta yutuqda. Albatta, albatta. Endi albatta biz uni bilganda juda xursand bo'ldik hammalarga. Bir tomondan xursand, ikkinchi tomon bu yana ko'proq ishlash kerak bo'ldi. Albatta, o'zimizda ishlash kerak. Chunki shundan o'zi konkurs dasturini biz oldan tayyorlanganmiz, keyin o'zi ko'proq konsert berganmiz, maktabga borib, konservatoriya sahnada Zahro opa bilan qizlar juda ko'p chal bo'ldi, juda ishlashdi. Ijrolarimiz ko'p bo'ldi, ishlash jarayonida. O'tdi ko'p darajali ishda. Birinchi men uni bilan ishlayman. Xonada, xonani ichida, keyin Zahro opa bilan ishlaydi. U boshqa ansambl uchun, ijro uchun. Keyin undan keyin sahnaga chiqib, u umum boshqa, keyin zapis ham qilaverdik, tренировка, психологик тренировка uchun-da. Shundan bu
Ну, lekin bu juda qiziqarli biz uchun. Muhimi qatnashish bo'ldi. Bu tajriba qizlarimiz uchun ham, nima deydi, tramplin vazifasini bajaradi. Samoy glavnoy это результат. А, natija. Natija ham yaxshi. Shuncha qilingan ishi natijasi ham bo'lgan. Natijasi ham yaxshi bo'ldi. San'atimizda, madaniyatimizda mana amalga oshirilayotgan ishlarning bir ifodasi, yorqin namunasidir. Singillarimiz nima deyshadi? Go'zalxon, Margarita. Taassurotlaringiz. Ну, подготовка тоже была очень интересной. Сколько бессонных ночей было, да, наверное. Да. Ну, все. Я очень благодарна своим педагогам, mm-hmm. то, что поддержали они. Было трудно, но они всегда, ты можешь, поддерживали, поддержка. Да, мотивировали. Мотивация. И вот когда мы участвовали, уровень, конечно, у всех высокий, но мы тоже показали. Mm-hmm. Свой уровень, да? Свой уровень, да. Педагоги из Москвы были очень нами довольны, удивлены, mm-hmm. что в Узбекистане есть такие таланты, то, что такие педагоги. Ну, это, я не знаю, как описать, это Юрий здорово. Башмет тоже был там? Конечно, конечно. Он член жюри был. Раис. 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 Да, Раис. Да. Он, наверное, уже отметился, да? Браво, да, бақырген жойларын. Юрий Башмет көп бары, мана Ташкент келіп концерттер берген, мен кіргенмін шу концерттердің бірінде. Шунга айтмақшымын ки, Өзбекстанда музыкаға, санатқа етібар күшейдігін, күшейін біледі, да? Мана бұл нәтижесі болды. Кінші? Ну, я просто у меня внутри большая благодарность своим педагогам, консерватории, всем руководству. Я очень благодарна и дай бог мы будем дальше работать да. и побеждать. Да. Маргарита, вы что скажете? Волнение, наверное, переполняли. Присутствовало волнение большое, потому что шла серьезная подготовка. Нужно было не облажаться на этом конкурсе, показать уровень нашей страны. Я также хочу поблагодарить свою семью, которая мне... Конечно, немаловажно. Да, поддержку очень большую оказывала. И своим педагогам, конечно же. Bular nechinchi kursda o'qishadi? Ya, второй курс консерватория. Маргарита ikkinchi курс, а Гузаль o'tgan yilida endi bitirdi. Магистратура. Men magistraturani bitirdim. Yaxshi. Bular skripkachi Маргарита альт. Yo'q, ikkalasi alt. A, ikkalovi ham alt hozir. Alt viola deb anaqa etilgan viola. Bu skripkadan sal kattaroq. Shunaqa tushunish. Yana nima farq qiladi? Skripka oilasiga 3 ta cholg'u kiradi. Skripka o'zi, siz buni yaxshi bilasiz. Keyin o'rtasida alt i eng kattasi bu violonchel. Ha, violonchel. Pastga qo'yib, ayo. Ayo, kontrabas shu oilaga kirmaydi. Kontrabas bu alohida. Bu qadimiy cholg'udan cholg'u oilaga kiradi. Viola bu boshqa viola. Alt просто hozir paytida o'sha tarjima viola bo'ldi, lekin alt o'sha oilasini как asoschisi. Italyan tilida viola bu, вот Маша альт, виолина bu kichkina альт, виолина, Буратино виолина bu qisqa kichkina bo'lsa, o'sha виолина. Виолончели u osmondagi viola. O'shanaqa tarjima. Shundan bu oilasini asoschisi. Uni sozi, azgina skripkadan sal pastro, odami ovozi bilan faqat bu yerdan ehtiyot bo'ling. Sekin ishlaysiz. Bu juda qatlaga borib kelgan bu. Qimmat, da. Qimmat. Qimmat. Yurak uchun qimmat. Usta Moskvada o'sha cholg'uni ustaga olib borganmiz. Azgina muammo bo'lib ketdi, chunki nima, klim o'zgaradi. O'zgaradi-ku, o'shandan azgina muammo boshqacha chiqdi. I ular qarab qatdan oldingizdan, voy, juda chiroyli, juda yoqdi. Ular tushunadi-da. Ha, ular tushunadi, lekin yo'qdi cholg'u. Va yangilik sifatida ham aytib o'tishim lozim. Zahra opam biz uchun ham begona inson emas, yaxshi musiqachi, yaxshi rafiqa, bizni qadrdon akamiz, xalqimiz yaxshi ko'rgan, hurmat qilgan san'atkor, aktyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Botir aka Muhammadjonovni ayollari, rafiqalari hisoblanadilar. O'g'illarimizni do'stimiz, Behruzjon, ularning baxtini ko'ring deymiz. Rahmat. Juda havas qiladigan darajadagi go'zal oila. Rahmat. Ijodkorlar. Botir aka ham taklif qildi, ozgina Botir aka tortiladi. Keyingi safar olib keling. Albatta, rahmat. Men nima demoqchiman? Mana sizni qo'llab-quvvatlayotgan inson bor oilada. Albatta. Turmush o'rtog'ingiz chunki ular ham teatrda
bo'ladi ijodkor, san'atni, musiqani tushunadigan inson. Qo'shqanot bo'lib yashashi g'ashti boshqacha bo'lsa kerak. Albatta, ular o'zi meni, demak, o'sha nima deydi, sovchilik deganda, meni rahmatli otamga so'z berganlar. Sovchilikka kelgan paytlar. Meni qizim o'qish kerak. U hech ham to'xtashi mumkin emas. Demak, o'sha konservatoriyani bitirishim kerak bo'lgan. Va undan keyin o'sha assistentura, stajirovka degan narsalar, shunaqa deganlarni men xudo xolisi qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlayman. Va mana Allohga shukr, so'zlarimni ustidan chiqqanlar halizgacha mana juda ham katta menga yordam berib kelarlar. O'zlari ham musiqaga bo'lgan, demak, ishtiyoqlari juda ham kuchaygan. Har bir konsertimda kelib yonimda turadilar, eshitadilar, keyin maqtaydilar. Kelmasinlar-chi deng. Yo'q. Unaqa narsalar xohish bilan keladi. Xohish bilan keladilar va bir necha marta so'raydilar, qachon yana ijro etasiz, qachon sahnaga chiqasiz degan juda madaniyatlisiz. Da. O'shaning uchun men juda ham xursandman. Baxtli. Va shunaqangi men har doim hammaga aytaman, meni turmush o'rtog'im menga lotereya yutib olgan. Hamma tomonlama qo'llab-quvvatlaydilar. Allohga shukr deyman. Ijodingizga omad, pedagogik faoliyatingizda zafarlar tilaymiz. Singillarimizni xudo xolasi iqboli, kelajagi nurli. O'sha tanlovlarda ham, yaxshi munosib ishtirok etib, O'zbekiston shanini uni himoya qilib, chiroyli bir natijalarni qo'lga kiritish nasib qilsin. Ana endi ijozatingiz bilan suhbatning yakunida Go'zalxon singlimizni sahnaga taklif qilsak-da, biror bir chiroyli asardan kuy ijro etib bersalar. A? Bo'ladi? Marhamat. Marhamat. Go'zalxon singlimiz Sultonova.
Zamonaviy jamiyatda muvaffaqiyatga erishish uchun qobiliyatni o'zi kamlik qiladi. Har bir insonga boshqa bir inson bilan to'g'ri muloqotga kirisha olish, jamoat joylarida o'zini tuta bilish va albatta har qanday vaziyatda o'zini qadrini va hurmatini saqlay olish qobiliyati juda ham zarur bo'ladi. Unga mana shu qobiliyatni albatta etiket o'rgatadi. Etiket bu odob-axloqli fe'l-atvor va go'zal xislatlar kodeksidir. Har qanday vaziyatda o'zingizni, hurmatingizni saqlay qolishga sizga albatta etiket yordam beradi. Va keling, biz etiket dunyosiga sayohatimizni boshlaymiz. Demak, birinchi darsimizni boshladik. Demak, biz sizlar bilan stulga o'tirishni o'rganamiz. Azizlar, hammamizga aytaylik, tanish bo'lgan mana shu stulda biz kundalik hayotda juda ham ko'p o'tiramiz, ishlaymiz yoki restoran va kafelarda unga borib, aytaylik, hordiq chiqaramiz. Aynan mana shunday stullarda. Lekin unda o'tirishni ham o'ziga xos bo'lgan qonun-qoidalari mavjud. Masalan, siz stulga o'tirganingizda albatta stulni 100% egallashga harakat qilasiz, lekin bu xato. Stulni 3dan 1 qismida o'tirish kerak. Stulga o'tirganingizdan so'ng doimo o'zingizni, qaddingizni to'g'ri tutib, muvozanatni saqlay olish qobiliyatiga ham ega bo'lishingiz kerak. Albatta, stulga o'tirganingizdan so'ng siz qo'llaringizni va oyoqlaringizni qanday qilib chiroyli va to'g'ri aytaylik ko'rinishga keltirishni ham bilishingiz zarur bo'ladi. Ayollar uchun mana bundoq yoki mana bundoq yoki mana bundoq qilib o'tirish juda ham xunuk ko'rinadi. Albatta, dunyoviy etiketga xos bo'lgan o'tirish mavjud, ya'ni siz o'zingizni, oyog'ingizni o'zingizdan 90 gradusga burib, mana bunday holatda o'tirishingiz mumkin. Yoki oyog'ingizni yonma-yon qo'yib, mana bunday holatda o'tirishingiz mumkin. Hech qachon oyog'ingizni imkon qadar siz yubkalarda yoki ko'ylaklarda bo'lsangiz, oyog'ingizni ochadigan darajada kalta yubkalarni kiymaslikka harakat qiling. Imkon qadar tizzangizdan pastroqda bo'lsin, chunki har qanday vaziyatda siz bilmaysiz, kun davomida qayerlarga borasiz, u yerda qanday o'rindiqlar bo'ladi va albatta siz o'zingizni, hurmatingizni saqlab qolishingiz uchun o'zingiz sizga aytaylik yon tomondan baho berishni va ko'rishni bilishingiz kerak. Albatta, stulga o'tirganimizdan so'ng oyog'imiz mana bunday holatda charchab qolishi mumkin deb o'ylashingiz mumkin, lekin bu xato. Agar siz kundalik hayotda imkon qadar ko'proq mana shunday o'tirsangiz, siz unga o'rganib qolasiz va bu sizga odatiy holatga aylanib qoladi. Qo'llaringizni mana bunday holatda yoki mana bunday holatda ushlashingiz ham mumkin. Hech qachon mana bunday yoki mana bunday qilib ushlab qo'ymang, chunki bu yon tomonlama xunuk ko'rinadi. Azizlar, uydan chiqishdan oldin imkon qadar o'zingizni kiygan kiyimingiz o'zingizga mosligini bilishingiz uchun ko'zguni oldida o'tirib ko'ring. Past o'rindiqlarga ham yoki aytaylik divanlarga ham o'tirib ko'rishingiz kerak bo'ladi va ana shunda siz o'zingizga xos bo'lgan aytaylik detallarni bilib olasiz. Agar ko'ylagingiz kattalik qilsa, albatta uni kiyib olasiz. O'ylaymanki, bugungi tavsiyalar sizlar uchun foydali bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Omon omon. Omon omon. Bu omon omon omon. Aziz muxlislar, yana bir bora bayram barchamizga muborak bo'lsin. Bugun 2-yanvar sanasini qarshi oldik. Qarang, yangi yilni shunaqa shodli, xurram, tinch, osoyishta zamonda yaqinlar diydori bilan ota-onalarimizni duolari ila chiroyli qarshi oldik. Shu yil davomida kayfiyat tark etmasin. Parizodaxon ham shubhasiz yaqinlari bilan, oila a'zolari va farzandlari bilan kutib olganlar, to'g'rimi? Biz bilan kutib olganday aytasiz. Qayerdasiz albatta. Oho, dasturxoningiz to'kin edi. To'ppa to'g'ri. Oila davrasida farzandlar bilan, ota-onalar bilan, albatta kattalar bilan uyimizga faiz beradigan insonlar bilan kutib oldik. Ilohim, yil davomida dasturxonlarimiz to'kin va albatta uyimiz shu insonlarni, ulug'larni, keksalarimizni diydori bilan faizli to'liq bo'lsin deb niyat bildiramiz va kutilgan mehmon ijodkorimizni taklif qilamiz. Siz ularni yaxshi taniysiz, hurmat qilasiz. Kuy qo'shiqlari kirib bormagan o'zbek xonadoni yo'q. Faizli inson, samimiy ijodkor, xushovoz xonanda Dovon oshib keldilar. Qadamlariga hasanotlar deymiz va san'atkorimizni taklif qilamiz. Akmal Sadixonov aziz mehmonimiz, qani marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangi yil muborak bo'lsin.
Rahmat, barchaga barobar bo'lsin. Sizlarga ham yangi yillar muborak bo'lsin. Mana qarang, ha degan ko'z ochib yumgungacha yillar o'tib, mana 2024-yil kirib keldi. Bugun biz xursand bo'lib o'tiribmiz. Yil qadam qutlug' bo'lsin. Ilohim, ilohim, barakatli yil bo'lsin. Akmal aka, bayramlarni qanday kutib oldingiz? Bayramlarni juda chiroyli kutib oldik. Oila davrasida xizmatlar ham ancha bo'ldi. Bilasiz-ku, san'atkorlar 31-dekabr kuni ham qattiqdir tadbirda o'tkazib, keyin shoshapsha uyga qarab kelishadi. Xudoga behisob shukr, mana tadbirlar ham chiroyli o'tdi. Mana qishlar ham davom etyapti. Bayram ham chiroyli mana kutib olib, bugun mana yangi yilni ilk kunlari. Har bir xonadonning o'zi bir qanaqadir an'anasi bo'ladi-da, o'zini o'zi uyingizdagi qizaloqlar, qizlaringiz, uyingizdagi farishtalari qanaqadir an'ana bir boshqacha qilib kutib olasizlarmi yangi yilda? Sizlarda qanaqa an'ana bor? Taom pishiriladimi har yil o'sha? Misol uchun bo'ladi-ku, bizda shunaqa edi. Dum sho'rva qilardilar, rahmatli dadam. Yangi yil sizlar nima qilsanglar qilinglar, nima shashlik qilasizlar? Lekin dum bo'ladi albatta, deymidimi? Albatta dum sho'rva u ertalabdan qayni osib qo'yardilar, kechgacha hil-hil bo'lib pishardi. To'g'ri, juda to'g'ri. Shunga o'xshash deymiz. Bizikida o'sha kuni menga nima qilib turishadi, iloji boricha taomni men tayyorlab beraman. Ko'proq shashlik qilamiz o'sha kuni. Tashqarida hali kabob qo'ralarda. Qo'ralarda hamma sharoitlar qo'yganmiz, uyda bor, Xudoga shukr. Ajoyib. O'zimiz qilamiz bolalar bilan xushchaqchaqlashib, chaqchaqlashib. Unda sizni uyingizga borib albatta mehmon bo'lamiz. Shu yanvar o'rtalariga boramiz. Albatta, kelinglar. Shu turasizda. Kelinglar, kelinglar. Biz mehmon qilishda o'zi mehmon bo'lish bir narsa, bir sharaf bo'ladigan bo'lsa, mehmon qilish undan-da sharafliroqda. Akmal aka, sizni xonadonim bekasi, qiz bor uyni fayzi bo'lakcha qo'shiqlaringiz allaqachon o'zini muxlislarini topa olgan. Hozir ham xizmatlarda shu qo'shiqlarni so'rab turishadimi? Albatta, albatta. Faqat o'sha O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf qalamiga mansub qiz yo'q uyda Sarin Sabo esmaydi. Qiz yo'q uyda Jamil Rayhon o'smaydi. Goho o'g'il o'z ishidan ortmaydi, qiz otasini har qadamda eslaydi. Qizlar boshqacha. Qo'shildim aytganim, og'ir kunda javdiratmas ko'zingiz, qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Bu birinchi bo'lib bizi O'zbekistonda haliga o'g'li yo'qlarni gimni bo'lganda. O'g'li yo'q oilalar. Qiz yo'q uyda sarin sabo esmaydi. Qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi. Yo'ho o'g'il o'z ishida topmaydi. O'z ishidan ortmaydi qiz otasi har qadamda eslaydi. Endi bu anaqa-ku gap shunday oddiy gapirilsa bu gapligicha qoladi, so'zligicha. Lekin u ohangga yo'g'rilgandan keyin u Allohga munojotga aylanadi. To'g'ri. Demak, shundan keyin ko'proq endi mana nima emasman-u, lekin ko'p ijobat bo'ldi-da shu narsalarni men ko'rdim. Hozir ham shu qo'shiqlarni ijro etasizmi, so'rashadimi? Aynan shu qo'shiqlar uchun taklif qilishadi. Tashrif qog'oziga aylanadi. Tashrif qog'oz. Akmal aka, turli mavzularda qo'shiqlar kuylagansiz-da. Shu qo'shiqlaringiz orasida o'zingizga yoqmagani bo'ladimi? Voy, bekorga shuni kuylagan ekanman. Bu mavzuga qo'yilgan ekanman. Bo'ladi. Degan paytlar bo'lgan. Men bir endi ismini aytmay, men o'zi kamdan-kam bastakorlar bilan ishlaymanda. Endi juda ham ko'p qo'shiq yaratmagan bo'lsam ham, aksariyati o'zimni ijodimga mansub, o'zim yaratganman. O'zim ijod qilganman. Endi shunda bir bastakordan aytishdi, bastakorlar bilan ham ishlab ko'ring, oling. Bo'pti deb bastakorlardan oldim. Iltimos qildim, u odam ham do'stim yozib berdi. Yo, meni ruhiyatiga tusha olmadi. Yo, u menga mos narsa yozib bera olmadimi bilmayman. Yaxshi qo'shiq chiqdi, ijrolarini chiroyli go'zal qilib berdik. Aranjirovkalari, studiyalari hamma yoq zo'r bo'ldi. Hamma yoq chiroyli bo'ldi, hamma narsa chiroyli bo'ldi. Faqat mana hozir aytyapsiz-ku, men haligi qiz yo'q uydan aytgan odamni to'yga olib kelaman yoki xonadonim bekasini aytgan odam yoki otimni bilmasa ham hali bolalarga aytgan o'yin o'yna toychog'im, mashina yoki bor yana Armon degan qo'shiqlar bor. Har birtasini so'rashadi-da, o'zini egasi bor. Masalan, hali alo alo degan qo'shig'imni misol nimalar so'rashsa, yoshlar, Armonni yoshlar so'rashsa, uni yosh kattaroqlar so'rashadi. Lekin shu qo'shiqni ikkalamiz oramizda, shu bastakor bilan meni oramda
dünyaya kelgan qo'shiqda. To'g'risi muxlisi deyarli juda ham kam bo'ldi. Biroq shu qo'shiqda aytib bergan yoki shu qo'shiqda aytib bergan aytgan nimani san'atkorni men to'yimga niyat qilganman. 3 yildan keyin to'y qilsam ham olib kelaman degan gap bo'lmadi. Bo'lmagan. Endi nima deydi, muvaffaqiyatni ham gapirish kerak. Mag'lubiyatni ham gapirish kerak. Albatta, albatta. Hammada bo'ladi bu. Endi buni chuqurmaksiz bo'lmaydi deyshadi-yu. Men ko'p guvohi bo'lganman. Vodiylik san'atkorlar juda bir-biriga mehribon, juda qayishadigan. Bir korxona yuz bersa, birini biri to'ldirib, bir-birini doim qo'llab-quvvatlagan, yordamini ayamagan. Mana shu davrada siz ham borsiz adashmasam. Kimlar bilan ko'proq do'st tutingansiz, kim bilan yaqinsiz, qaysi ijodkorlar bilan mana oyda bo'lmaganda bir marotaba o'tirib, bir osh ustida suhbatlashib, diydorlashib turasizlar. Kimlar bor? Biz sami degan. Mana kuni kecha vodiyga boribsiz, Nurdan akamni ko'ribsiz Asqarovda. Mana salkam 20 yil bo'ldi. Men oldingi nimalarda ham gapirganman, buni ko'pchilik biladi. Bizi san'atkorlarni o'shani birinchi bo'lib men tashkil qilib berganman. Ular bo'lib ham hammasi taniqli san'atkorlar. O'sha siz aytmoqchi, bir oyda bir albatta ko'rishamiz. Uning ichida Abdulhay Karimov bor. Ustozlarimizdan Qilichbek Toji borlar. Keyin Ahror akam bordilar, Farg'onda yashayotgan paytda, lekin hozir ham bog'lanib turadilar, guruhda bor. Agar yo'li tushib qolsa, albatta oshga kiradilar. Aka-ukalarimiz bor, Muhsinbek, Mo'minovlar, Yahyobek, Mo'minovlar, Abjal akam borlar, Qo'qonov. Butun taniqli san'atkorlarimiz yig'ilib turamiz. Hatto hozir Qashqadaryodan Bekmurod akam borib turadilar har oy. Mana Bekmurod aka o'zi shu vodiylik san'atkorlarimiz zo'r chiqishadi. Ha, bizning oshimizga qo'shilganlar u kishi ham. Hatto mana yaqinda biz Qashqadaryoga borib keldik, Bekmurod aka ham navbat. E, ko'rdik, Shahrisabzlarni aylandik. Ko'rsatuvlar ham qildik. Ko'rsatuvlar bo'ldi. Ruxsor televiziyasidan efirga ham uzatdik, hammamiz bitta qo'shiq ham aytib ulgurdik. Xayrulla boshlovchi edi. Xayrulla boshlovchi bo'ldi. Ha, ko'rdim uni Ruxsorda. Shunaqa, xullas. Nima deydi hali? Do'stlik g'alaba qozonyapti, Xudoga shukr hozir. Do'stlikning qo'li hamisha baland bo'lsin. Albatta, Ilhom akam borlar, O'zbekiston xalq shoiri, xalq hofizi, shoira deyapman. Ilhom Ibrohimov. Ilhom akam. Yaqinda keluvdilar. Sizdan ey do'st deb kuyladilar-ku. Umrlar uzoq bo'lsin. Shunday akukachilik, shunday do'stlik mudom bardavom bo'lishini istaymiz. Endi Akmal aka bilamiz, bugungi kunda yoshlar orasida cover degan yo'nalish juda ommalashib ketdi. Ha? Bor qo'shiqni yoki bilmadim endi yo'q qo'shiqni ham shunday qilish mumkinmi? Bor qo'shiqni chiroyli ijroni o'ziga xos zamon bilan moslashtirib, unga musiqiy sayqal berib, o'zini hissiyotini, o'sha ijodkor, keyingi ijodkor o'zini bir qalbidagi tuyg'ularini o'sha yangi hayot bag'ishlash asnosida shu qo'shiqni bir yaratyapti-da. Bunga o'zi munosabatingiz qanaqa? Sizning qo'shiqlaringizni ham kimdir cover qilmoqchi bo'lsa, sal uchun xonadonim bekasini keling o'zgartiraylik, tempini biroz oshiraylik yoki bir usullar qo'shaylik. Bir yoshlar bob qilaylik deb. Yoshlar bob qilaylik desa. Unga qanday munosabat bildirasiz? Ya albatta yaxshi bo'lsa-ku nur ustiga allonim. Lekin uni hali bezataman deb, o'sma qo'yaman deb buzib qo'yish qo'yib, qo'shig'ini yo ko'zini chiqarib qo'ysa, unda menimcha yaxshi bo'lmaydi. Endi ota-bobolarimizning gapi bor edi. Birovni qo'shig'ini buzib bo'lmaydi. Ijro qilganda maqomlarni xalq qo'shiqlarini o'sha holatda ijro etish kerak edi. Endi hozir mana yangi yo'nalish ochilgan bo'lsa, ancha bo'ldi unga-ku. Shuning ichida yutuqlar ham bor. Kimdir yutuqqa erishyapti, kimdir o'sha holatda qolib ketyapti. Endi mening shaxsiy fikrim, u ham yaxshi. Masalan, bitta bino tayyor qurilgan bo'lsa, keyin uni boshqatdan quraylik. Endi 4 burchak emas, 5 burchakli qilaylik shuni. Degandan ko'ra, menimcha yangi bino qurgan yaxshi emasmikan? To'ppa-to'p. U ko'proq foyda tegadi. Bu ham buzilmaydi. To'g'ri. Yangi paydo bo'ladi. Narigisi ham nimaga odamlarga foyda keltiradi. O'z takliflar bilan chiqqanlar bormi yoshlar orasida? Yo'q, menga hali hech kim unaqa demadi. Bildirmadi. Unaqa degani yo'q. Sizgacha yetib kelishmabdi shekilli. Men uzoqroq odamman. Uzoqroqdan. Tobozam yaptim. Tobozamdan. Juda samimiy suhbat bo'ldi. Albatta. Avvalo tashrif uchun rahmat. Kattakon rahmat. Hamisha sog' bo'ling. Bu yil boshidagi ilk diydorimiz va biz bu diydorni yana uzoq vaqt bardavom bo'lishini tarafdorimiz niyatidamiz. O'zi qachon taklif qilsak yo'q demaysiz? Albatta. Buning uchun xursand bo'laman. Ehtirom uchun katta rahmat aka. Boringizga shukr. Sizlarga ham kattakon rahmat. Rahmat. Butun
muhlislarimizni, xalqimizni mana shu kirib kelgan bayram bilan tabriklayman. Yangi yil, yangi omadlar olib kelsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Nafaqat yurtimiz, butun dunyo tinch bo'lsin. Dunyo tinch bo'lsin. Faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bitta show qo'shiq ijro etib bersangiz, biz ham maza qilib raqsga tushardik. Shu asnoda muxlislar ham yaqinlari bilan raqsga tushadi. Xo'p bo'ladi. Yangi qo'shiq olib kelganman, o'zbekcha emas faqat tojikcha qo'shiq. Farqi yo'q. Ustasiga farqi yo'q. Har qanday show qo'shiq o'ynaymiz. Demak, Omonomon sahnasida iste'dodli xonanda Akmal Sadixonov kuylaydi. Marhamat. Sog' bo'ling. Sadixonov. Salomat bo'linglar, borlaringizga shukr. Juda chiroyli, go'zal qo'shiq bo'pti. Sho'xchan, kayfiyatni ko'taradigan. So'ziga biroz e'tibor. Didam degan nima degani? Ko'rdim degani. Ha, ko'rdim degani. Didam, didam, didam degani. Didam degani ko'rdim, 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 ko'rdim. Didam, didam. Labida xoli bor ekan. Labida xandon. Ha, xandoni bor. Xandon kulgan labida. Ki anor degan so'z ham ishlatildi. Yo'q. Labada xandon binami, qadata larzon binami. Nima degani? Qaddi larzaga kelganini ko'rdim degani. Ha.
gap bir ordayken de. Yaşay. Kostümasyon var işte. Original mazurlarda küyleştiğin hiç kaçan. Salam ben. Çerçemen yana bir bağıra taşınmış. Bu anlarız geçiyor. Kırıp geleyen yenge iller mübarek olsun. Yakınlar niye bizi namımızdan tabrikle koyarsın. Kattakon rahmet. Sizlere tabrikle koyulabiliriz. Salam ben. Rahmet icadı gizli olmadılar taraf falan. Anlarcan rahmet. Sizlere kattakon rahmet. Hürmetli içeri tamoşabilirler. Biz yaşamanın şimdi hoş keyfiyatı, yenge yıl bayramı. Bana şimdi keyfiyatı bilen sorumuzu devam edelim. Aynı payda Ramzi Travmatologiya Merkezdeman. Eşik ortadaki palatalarda ağrık bilen kuraşıyorken bemorlar var. Opamız dost ve son süreklerinin yemirliş bilen ağrıgarlar. Bizde boğum boylamları şikastlangandan aziyet çekiyotganlar şu yerde. Boğumlarning bir vaqtda yoki ketma-ket yallig'lanishi tashxisi qo'yilganlar ko'rib turganingizdek poliartrit yozuvi muhrlangan palatada. Osteoporoz. Suyak mo'rtlashishi bilan kurashayotgan bemorlar uchun bu nom afsuski juda ham tanish. Bu esa ondan ziyod tabiiy giyohlarni o'zida birlashtirgan nutva olami. Yuqoridagi bo'g'in bilan bog'liq kasalliklar sizni bezovda qilayotgan bo'lsa, quyidagi ma'lumotlar aynan siz uchun. Masalan, gulxayri ildizi, u oshqozon va ichak sohalarini yaxshilashga hissa qo'shadi va yo'talga qarshi ko'makchi bo'la oladi. Suyak yemirilishi, koksartroz, ganaartroz tashxisi qo'yilganlar uchun tabiiy biologik faol qo'shimchani ratsionga kiritish mumkin. Juka ham nutvaning tarkibidan o'rin olgan. Kompaniya operatorlariga qo'ng'iroq qiling. Og'riqlar haqida, sizni bezovda qilayotgan sohalar haqida batafsil so'zlasangiz, sizni tinglashadi. Yordam berishiga ishonch hosil qilsangizgina 71 kodi bilan 208-82-82 raqamiga qo'ng'iroq qiling va Nutva kompleksiga buyurtma bering. Tabiiy mahsulot bilan o'zingizga quvvat ulashing. Nutva kompleks o'z sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun. Aziz teletomoshabinlar, yana bir bora barcha-barchamizga kirib kelgan yangi yil muborak bo'lsin. Yil davomida yaxshi kayfiyat, yaxshi niyatlar ijobati siz u bizga hamroh bo'lsin. Parizodaxon, ana endi va nihoyat kutilgan mehmon san'atkorimiz keldilar. Xalqimiz ardoqlagan, xalqimiz hurmat qilgan ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Turg'un Beknazarov va ularni o'g'illari jajji Said Akbar. Qani qarshilaringiz. Aman aman, bu aman aman aman. Oh oh, bu aman aman. Selamlar. Hürmetli. Hormaylar endi, hormaylar. Hoş gelibsiz. Yangi yil muborak bo'lsin. Xudoga shukr, rahmat, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Mana shu go'zallik, mana shu chiroy. Mana shu qaddi-qomat husn sizlarni bir umr tark etmasin. İlahi. Xalqimizni xizmatda bo'laveringlar. Mana bugun yangi yildan keyin massa qilib hamma mardi hordiq chiqaryapti, dam olyapti. Lekin sizlar xalqimizni xizmatdasizlar. Rahmat. Bu biz uchun sharaf. Quvvat. Rahmat. Yangi yillarni yaxshi kutib oldingizmi? Juda chiroyli. Oilada edingizmi, uyda edingizmi? Ha, uyda edik, uyda. Qayerga boramiz? Lekin yangi yil to'g'ri kirib kelgungacha tilim bo'lmadi-da. Chopochop, yugur-yugur qaytadir ustozlarni tabriklash kerak. Albatta. Keyin bu xalqimizning endi yaxshi kunlari ko'p xizmatda. O'zingiz ham mana xabardorsiz. Şu hizmetlerim bilan bo'lib qarang shu yangi yil kutishga yetib keldik. Mana Said Akbar shu bilan qorbobo keldi. Qorbobolar bilan o'ynadilar, kishi mazza qildi. Said Akbar hammadan ham ko'p kutgandir bu yangi yilni. Ha, albatta, albatta. Said Akbar, necha yoshdasiz? 5. 5 yoshdamisiz? Bitta Xo'jam boyni eshitaylik. Xo'jam boydan xat keldi. Xat ichida pat keldi. Hayron qoldim xo'jamga, xat yozibdi dadamga. Ko'ryapsiz.
Kilizli şeker. Görüyorsun, görüyorsun. Mandan kup çıkayıp tostum. Aa, hazır. Şimdi generalim kupayıp gitti. Generalim sizden hoş gitti. Generalim bana hoş gitti. Anı günü 30 bin pul işlediler. Payaları gibi. Ta joyda adacan dediğin joy varırken dublajga obarıldım. Yani kuluge 30 bin pul verdir işte. Aynen. Bana dedi o. Bir man gelse, bana bir mi yaptı? Onası gel. Yüge varıp, onasına oturdu, onası gel. Ayağım ana pulla alıp koyayım dedi. Oğul ana. Pulla alıp koyayım dedi. Başlanışı yaman değil mi? Ya bitti vatan, vatanla. Yaşlı, kadın. Vatan anacanım, dilde imanım. Tandırdan üzülgen basıldı kınanım. Siretin yürekçe çizip alken ben. Kuyaş tek taftinge sıra doymayım ben. Aferin. Vatanım gel. Sadık güzel vatanımız ki hiç kaçan kusteymezsin. Bunu akika toyları gibi var olduk. Mazeret borçları gelmiş. Bu da arası üylenmiş toyları gibi var. İlahim, ilahim. Yaşı niye? İndiyem yaşaydı gen. İndiyem icat kıladı gen davr keldi. Turgun Aka. Ve ayet çorulli otken yılı, yani orta kalgen 2023 yıl Mukimi namıdaki Özbekistan Devlet Musikali Tiyatr uçun ham. Ulan bunu icatkarlar uçun ham cüde barakeli, cüde bir samarali yıl buldu. Bu yılda Katar spektakliler sahne yüzünü kurdu. Ve onda anşlag diyemiz mi, zamanımız kahramanını gevdelendirgen, zamanımız avlanisi spektakliyem. Cüdeyen bir halkımızdaki yokadigen spektakl buldu. Ve siz o yerde baş rollerden birini icra kıldınız. Rahbar oynadım. Ben uşa doğru bir en yaman mansap paras, uzun mansapıdan korkadigen, bir şu sal şopada bu sevim iyiydi, onu stoldan korkadigen, bir rahbar oynadım ben. Yeni tankçılarını yapıyor karagen de. Nasıl çıkıyor? Nurk hayatta çüşsüz. O yüzden mazakı oyunu vardı bizde. Sayrab, yayrab. Hatta ki Burkulcu oyları da şu üstünlüğe bilinip duradı şu obruzda. Değişip tariflaştı. Yani ben uzun açsam bu meydanı. Lekin bunu barıp görüşüyler gerek. Kuda halısı. Ben şu yanvar ayıda uçturmadı bar. Tomaşa benim dostlarımızı hem takilip kılaman. Bizge maktab gerek. Yahut avlan, zaman avlanisi namlı asar. Kuşkarınar Kabul asarı. Bu hayati, real vakilerde esaslanan. İyi asosiyası müzikasıda, müzikanı karayın. Oydin Abdullayeva yazgan, senatörümüz. O yanda şuna kadar yazgan ki, uşanın derdini, kalbini, yüreğini, undayam sevgi bugün, undayam uşa hayatı bugün, nisbatları bugün, uşalarını bir çıraylı yaratı bergen müzikada. Ben şu üçte birlikte tayar buldu. Hamid Tuhtayev cüda çıraylı oyunu yaptı. Uşa Mihman Ali Salimov oyunu yaptı. Amanı dublörlerim Otabek Hakberdiyev, Habibullah Ortiqov, Manuşular bilen birgelikte oyunu yapız. Kuda halısı bu halkımızı kalbiden, yüreğinden joy aladığı ümitlerimiz. İlahım. Turgun Aka, şimdi aksariyatı salbi rolleriniz. Doğrusu da bilemez. Şu çarq palakta giyem, salbi rolinizden ki muhlisler kana kadar sal sizge yaman kurup kalışmayan mı? Anvarcan yüzünü açık kılıp kursan bunu turguna gelip kare yaptı. Sizde az yine kavağız uyuyordu. Şu yaman kurup kalışmayan mı? Yaman kurup kalışmayan mı? Kare. Çarq palak. Neçi yıl buldu? Seriyada çıkan 20 yıllar buldu başlayanlar. Çıkan bu masa uşan geçe tiyatrda bir 52 yakın obruz yaratken var. Çarq palak seriyel çıkan ne ki bir joydan şuna otip git yatsam iki tası hani ki limaratı şey yaptı da birbirine kırıp geriyle şu sanatımız rovajlansın deyip bir şey yaptım. Ben ettim. İyi. Nokta dedim bu yaptık generalini bir tuğla tutmadı. Sebabı ki çünkü o asar şuna kalktı kalbine. Kişkine yine epizod. Şuna yakışık oranı aldı da şu buraya mı bulsa uşa rejissörümüz Şokka Cumadullayıp'ı katta mihnatı, şarap baş bir yazgan asarı. Uşalarının mihnatı deyip oylayma. Elbette. Çünkü bu vakıya bugün vakıya da Samarkand'da bugün borganımızda konsert beri yapıyoruz. Uşa sayıs payıda. Konsert tükenlerken bir reis çıktı da bana bugün kalkozumuz geldi de Toşkent'deki Mukimi nomli kinoteatrdan dedi. Bir grup sanatçılar geldi dedi. Bu da hamma kuldu. Yani neyim pahamı şeytanı izleyemedi. Pak tüp kül varsa siz külmeyin. Siz diyem sanatı zor eken.
desa, ben vay ulay, vay ulay dediler. Şu gel, kim Şarap Başbekim ben çakırım şu rolü bir şey etken de ben ettim. Şarap'a gel dedim. Bitti mi neydi bir yazıl geldi. Senaryo bu işe. Toşken'den bir grup otar çırak yiyen. Şöyle bir sanatını görsatsın. Dip, ay, de, kim ettim? Birinciden Şarap'a otarçılar degen söz iskirdi. İkinciden o zaman Tuybeyler'de tırçılık kılama. Kurgan aşına oğayla ne dedi? Dedim de, şöyledim bir de vakıya bugün şuna ka. Şunu mayla mı şuna aytsa? Aytı, ya aytı dedi şuna dedi. Turunake siz doğayım yengilikke intiladigen icatkarsızdı. Bana bizim telekanalımızda bayram dasturlarda bomba oldu, hani portlaş oldu. Başka sanatkarlar, Kail Kogendiram, hemen Kail Kogendiram. Oğayliler, kongurak kılıp durgun. Şahriyar, rap gibi, rap güylediniz. Kımagen işin komodu. Bitti kımagen işin şu konudu, şunu yapıp sana dedi de. Yendi, yendi bu icat köcan, Anvarcan. Yendi bu oldu, yendi bizi davrumuzu, abi yendi Allah'a işlerimizi bulacağını versin, dua kıvıtırışı mı mümkün? Lekin ben, o yoşligimden, otam rahmetlik 96 yaşta uttular. Şu fakat bizim mihnet geldi. Yugur, yugur, çok çok. Bitti çocuğu durmakken. Şu harekettik bugün. Dip tayinleşken ve şünge yöneltirişken. Vakit bilen ham nefessiz de. Ham nefes, yaşaş gerek. Bana hazır, o şey Şahru, Şahriyar Reaper bana. Bana kongurak oldu, silahın rahbariyetten. Şuna kadar molcalli yaptınız. Ay tamam dedim. Koyla. 3 gün yaşlı bir tayyargarlık gördük ve bunu çıkardık. Şimdi kandayı çıkanı ve kandayı halkın manzur bulganı. Şimdi tomoşabiller baka bir şeyler. Tomoşabiller yaşlı kutu alıştı. Eğer imkan olsa hazır kan, canlı yaralıştı, şey raptım. Biraz hırga yakalı verin. Kel, kel, mani topu kel. Kürtes çunta gümge kel. Kel, kel, mani topu kel. Çüstestese çunta gümge kel. Kürt doğrusu da be. Bu fakat dugudum dak. Dugudum dak. Aytıl gel. Unge ma yengelik kıldım. Aaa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 
ketadi. Shuna qadir yangilik qildik. Turg'un aka, mana shu rahmatli Mirza aka va Murod Rajabov bilan bir hazilona video ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qoldik. 5000, 6000. Ha, jun paypoq deb atalgan ansambl ekan. Bu bilasizmi? 25 yillik bo'lgan Suqdiyon ansamblini. Shunga o'tiribmiz hammamiz. Murod aka aytdiki, biz nimadir qilishimiz kerak. Nimadir qilishimiz kerak. Ha, shuni chiroyli bo'lish kerak. Keyin Mirzadan bitta fikr chiqdi. Keling dedi. Turg'un aka, anov nimadagi Toshpoltoshdagi ashular qanaqa edi dedi. Men bittasini aytdim, yo'q, bu emas dedi. Anovnisi ikkinchisi. Qo'lni qo'lga beraylik, u bunday aytdi, yo'q, uymas dedi, bunisi dedi. Keyin ikkinchisini aytib bersam, bo'ldi shu. Shunga dedi, shuni aytsak bo'lmaydimi dedi. Keyin shuna qaratdi, bir postda Murod aka endi baribir usta. Ijodkor usta da endi. Bir posta sahnalashtirib tashladi. Bunga men bilan o'zi ular o'zi uchalamiz qilmoqchi edi. Men Murod aka. Keyin unga endi bitta yosh bola yosh ham kerak edi. U menga qaras usulni to'g'ri chal, doirachiga yopishib ketadilar. O'zlari rotani qilyaptilar, lekin qarasa menga nima bera olmaydilar tanbih. Mirzaga tanbih. O menga qarasa usulni to'g'ri chalgan. Re, do, re, do. O'zi doirada nota bo'lmaydi. Shu re unga big'illab, orkestrni o'zi o'rnidan sakrab turib qarsak chalib yuborgan. Ana shuni men kichkina variantini qo'yuvdim. Odamlar juda bir 100ga yaqin, 150 ga yaqin odam iltimos sizdan shuni to'liq versiyasini bering. Shuni qidirib topdim deb qo'ydim. Hozir 5000 qancha ham bo'ldi deb prosmos menga rahmat aytishyapti. Turg'un aka, sizga rahmat shunchalik ustozlarni qilgan ishlarini bizga ko'rsatdi. Agar imkon bo'lsa shuni kichkinagina qo'yib yuborsangiz zo'r bo'lardi. Keling o'sha video tasvirlarni bizni tomoshabinlar ham tomosha qilsin. Bitta ko'rishsin. Qani marhamat. Marhamat. Stop. Murod aka usuldan chiqyapsiz. Eski kasallik u. Usuldan chiqyapsiz. Usuldan chiqyapsiz. Ha. Tota. Shefga ham shunaqa deydimi Mirza? A qanday chiqqan bo'lsa yana kirib kelaveradilar. Ketdik. Eding. Stop. Yana nima bo'ldi? Yo'q, stop. Baribir shef siz buzyapsiz.
Sen çöt diye alaka bergen misin? Rahmat, rahmat ustaz. Ya, çöt gül. Re, do, re, do. Ana şimdi yakışık kayfiyatı. Hazır siz ne bir sahnemizde taklif kılsam da. Bir Xorazmcha, ha? Ha. Canlı canlı bir lazgilerden. Saydak var ama itabı. Saydak var ama itabı. Şurayla, şurayla. Bunlara kırarızan var mı? Bu koşuğumuz sizlerge bir yakışık kayfiyat bağışlaşmadan bir Katar'da şu yangi yer sizlerge soğukası buladı. Güdeyim söz. Demek ki aman aman sahnesinde karşı olayın. Halkımız yaşı korgan söz sanatkar. Özbekistan'da hizmet korsatken artist Turgun Beknazarov güledi. Merhamet. Manı anbari, kaysı makam sarvari, firuza yakut mu saney, kaysı canlı gavzari. Sayabanda bulup tut, sağlaminde bari, ozin sovin kalbime yetme gözümden nari. Kim sivar yarsan suyla mana hey ari, mana bur bak bak. Mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak. Gönlüm oldu bir kara, seni yürüp eymala. Rastlığını bayan ayla, etme yolunda kana. Hakkın kirim yanıma, bir gün uzun yandara. Barlayladın ağzına, kınından çıktı yürek. Kim sever yarsan, söyle bana ey pari. Bana bur bak bak, bana bur bak bak. Bana bur bak bak bak, bana bur bak bak. Taşla kılıp kanıma ya gitsem kör gözü bey azap varım canıma. Yağmur var yasamet rahmayla ahvalıma. Rahmağını tavuklayda kadın basıp yanıma. Kim sever yarsan suyla bana ey bari. Bana bur bak bak, bana bur bak bak, bana bur bak bak bak. Mana bir bak bak. Bayan dolar başımda apa apa kara gel. Yüzündeki kıpkızıla alma kebir nara gel. İki kara var haybat, kakillerin arayken. Kızımdaki mükmeli, cüz kuşa anarayken. Kırmızı sivar yarsan, suyla bana ey bari. Bana dur bak bak, bana dur bak bak. Bana dur bak bak bak, bana dur bak bak. Bana dur bak bak, bana dur bak bak. Bana dur bak bak bak, bana dur bak bak. Bana dur bak bak. Yaşayın Kanal Eker!
Malaki bayram. Malaki fayz. Boringizga shukr. Rahmat, rahmat, rahmat. Ya siz keldingiz. Bayram nima deydi? Boshqadan boshlanib ketdi. Rahmat, rahmat. Yashang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Turg'un aka Beknazar va ularning farzandlari Saidakbar. Katta rahmat Saidakbar. Juda chiroyli aytdingiz. Qo'yli mikrofonni bermayman deydi. Bermaydi, bermaydi. Qo'y. Hamma joyda o'zi birinchi bo'lay deydi. Men sizga bu olam chiroyim beray. Falakning yulduzim oyim beray. Jahondagi 7 mo'jizani ham yonog'ingizga siray. Buning evaziga kulib yursangiz bas. Bizga boshqa hech narsa kerak emas. Yasha! Hech narsa kerak emas. Kulib yursangiz bas. Tabrigimiz shu. Er tarafdan eng go'zal niyat mana shu bo'ldi. Katta rahmat mana shu oilangizga, baxt qo'rg'oningizga, farzandlaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Biz siz bilan faxrlanamiz. Sizlarga ham ijodiy kamollar tilayman. Dillaring burro bo'lsin, fikrlaring tiniq bo'lsin va xalqimizning qalbidan, yuragidan joy olaveringlar. Iloh aytganingiz kelsin. Aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, yangi yilning ikkinchi tongini biz bilan qarshi olgan yaxshilar, yana bir bora bizni tomosha qilganingizdan nihoyatda baxtiyormiz. Sekin-asta Parizodaxon ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib borayotgan ekan. Biz yana bir karra bayram shukuhi, yangi yil shukuhi dillarimizni, dillaringizni hech qachon tark etmasligini istab qolamiz. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Uyingizdan fayzu baraka armasin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Demak, aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, umid qilamizki, yil davomida ham omon-omon bilan birga bo'lasiz. Yana shunday qutlug' bayram tonglarida ko'rishguncha, omon bo'linglar. Birgalikda. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.